mamlakatimizning 14ta shahrida jumladan urganchda ham navro'z umumxalq bayramiga bag'ishlab yangi nafas ommaviy yugurish musobaqasi o'tkazildi sog'lom turmush tarzini yanada keng targ'ib etish maqsadida tashkil qilingan ushbu tadbirda turli yoshdagi yurtdoshlarimiz jumladan jismoniy imkoniyati cheklangan nogironligi bo'lgan fuqarolar ham faol ishtirok qildilar hozir shu haqda tobora yaqili yashayotgan xalqimizning ezgu qadriyatlarini uning olijanob orzu intilishlarini o'zida mujassam etgan navro'z bayrami oldidan mamlakatimizda ko'plab bir biridan chiroyli tadbirlar o'tkazilmoqda respublikamizning 15 ta shahrida shu jumladan Urgan shahrida bir vaqtning o'zida o'tkazilgan yangi nafas yugurish musobaqasi ham aynan navro'z ayyomiga bag'ishlangan musobaqada ishtirok qilish uchun shaharning al xorazmiy va jayxun ko'chalari chorrahalari kesishmasida umumta'lim va sport maktablari o'quvchilari oliy ta'lim muassasalari talabalari o'zbekiston respublikasi milliy gvardiyasi xizmatchilari nogironlar jamiyati vakillari shuningdek yaqin atrofdagi mahallalar aholisi jamlandi bugun o'z kursdoshlarimiz bilan birga do'stlarimiz bilan birga butun bir xorazm yoshlari navro'z bayramiga bag'ishlangan yangi nafas yugurish marafonida yig'ildik boshlanishini hammamiz kutyapmiz va finishga ham birinchi bo'lib borish niyatidamiz barchamiz shunday marafonlarda ishtirok etish bu juda katta baxt yangi nafas marafoniga biz oilamiz bilan qatnashyapmiz sport sog'liq garovi deyiladi men o'zim harbiy xizmatchiman sport bu hammamiz uchun kerakli va zarur deb o'ylayman mana oilamiz bilan biz doimo shu sport bilan shug'ullanib turamiz milliy gvardiya boshqarmasidan shaxsiy tarkibimizdan sport marafoniga ko'pchilik harbiy xizmatchilar qatnashyapti şey yaxshi o'rinlar olamiz degan maqsad niyat qilib qo'yganmiz musobaqa oldidan yugurish tadbiri ishtirokchilarini viloyat hokimligi mas'ullari qizg'in qutladilar va marafonda omad tiladilar navro'z ayomiga bag'ishlangan tadbir harbiylarning saf yurishi bilan boshlandi so'ngra 3 kilometrga bo'lgan yangi nafas yugurish tadbiri ishtirokchilariga start berildi eslatib o'tamiz ushbu musobaqada 2000 ming nafardan ziyod havaskor sportchi qatnashdi ishtirokchilar marafon marshruti al xorazmiy shoh ko'chasi bo'ylab yugurdilar shuni alohida ta'kidlash kerakki xalqimiz orasida tobora mashhur bo'lib borayotgan yangi nafas musobaqalari nafaqat aholi orasida sog'lom turmush tarzi tamoyillarini keng yoyish odamlarni bir maqsad atrofida birlashtirish jipslashtirishga balki yildan yilga ommaviylashib borayotgan salomatlik tadbirining darajasini yuksaltirishga xizmat qilmoqda belgilangan masofani birinchilardan bo'lib bosib o'tgan ishtirokchilar finish chizig'ida tantanali kutib olindilar natijalarga ko'ra erkaklar orasida sirojbek yo'ldoshev marra chizig'ini birinchi bo'lib bosib o'tdi ayollardan laylo ikromova musobaqa g'olibi bo'ldi imkoniyati cheklangan havaskor sportchilar orasida otaboy otaboyev va kumushoy otaboyeva musobaqada peshqadam bo'lishdi keksa ishtirokchilar orasida Marat Qasimov g'olib deb topildi eng yosh ishtirokchi nominatsiyasida azizbek Muminjonov g'olib bo'ldi jaloliddin manguberdi haykali poyida yangi nafas yurish tadbirining g'olib va sovrindorlarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi eng chaqqon havaskor sportchilarni viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi jo'rabek rahimov tabriklab ularga medal diplom va qimmatbaho sovg'alarini tapşırdı. Mən Örgənş Dövlət Universiteti tələbəsiəm. Yeni nəfəs yugurış maratonunda 1-ci yeri alğanımdan xursnətdim. Təyindəşlərimə, yurdtaşlarıma, idmanla məşğullaşdırmışı tövsiyə edirəm. Yeni nəfəs maratonu çox zor oldu. Mən bu maratonda 2-ci yeri aldım. İndiki səfər toxtaşı yox, yaxşı nəticələrə irəlişə hərəkət. shuni alohida ta'kidlash joizki prezidentimiz tomonidan ommaviy sport va sog'lom turmush tarzi targ'ibotiga katta ahamiyat qaratilayotgani buning natijasida muzaffar atletlarimiz xalqaro maydonda yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'tarib kelishayotgani hamda yangi nafas kabi tadbirlar yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga katta hissa qo'shmoqda